Opa, nima yetdingiz? iPhone 13 telefonimizdan xarid qilishgan ekan, коробка hujjatlari bilan o'yinimizda ishtirok etadi. Bosaverasiz, tanga o'yinimizda qatnashadi. Ikkita imkoniyatlari bor. Xo'p, turg'izib qo'ysa 3 sekund sovg'alari bilan qilib beramiz. Sekin 1 va Sekin, Gulchirot. Unutmasin. Sekin qo'yavering. Qani ikkinchi imkoniyatlari? Xotirjam qo'yaverasiz. Voy, mayli, bundan sovg'a yutmagan bo'lsangiz ham bundan yutasiz. Aylantiring sizni. Bizda sovg'asiz ketmaydi, xudo xohlasa. Холодильник chiqib qoladi, xudo xohlasa. Oching. Chiqqan sovg'a sizniki. Bitta o'rtasidan tortsangiz ochiladi. Qattiq bitta torting, ochiladi. Sizlar ham istalgan smartfonlardan xarid qilsanglar bo'ladi. Qani, nima sovg'amiz chiqarkan sizlarimizga? Manzil Farg'ona центр da. Opa, nima yetdingiz? Пылесос. Mana changyutgich yutibdilar, xudo xohlasa, пылесос imizdan chiqdi, mana ko'rishinglar mumkin. Opa, taassurotlar qanaqa? Zo'r. Zo'rmi? Mana пылесос yutib oldilar opamiz. Yaxshi kunlarga ishlatasiz. Qizim menga подарка qildi, men qizimga iPhone подарка Ana, qildim. qizlari ham xursand, o'zi ham xursand opamiz. Rost ekanmi, opa, o'yinimiz? Rost. Kelinglar, sizlar ham olinglar, o'ynanglar. Haqqoniy ekan. Mana, пылесос imizni endi bitta taksi chaqirib yetib olasizlar, opa. Sog' bo'lasiz.